Rossiyaga kelish orzuim ham bo'lmagan. Endi men boshqacha muhitda katta bo'lganmiz. O'ylaganmizki, O'zbekistonda hamma yo'q zo'r, odamlar aybdor. Ya'ni biz oldingi shu 25 yillik ichida o'qiganman. Hatto maktabni bitirgandan keyin kollejgacha, kollejni bitirib bu yoqqa kelganimgacha O'zbekistonda hamma yo'q zo'r, hali qo'shtirnoq ichida hamma dangasalar yuribdi bu yerda. Hamma aqllilar u yoqda. Shunaqa fikrda bo'lganman, ya'ni ko'rganman, o'sha fikrda olganman. Saylov bo'lishi kerak bo'ldi, prezident saylovi. Huquqshunoslik yo'nalishida o'qiyman. Kollejda o'tiribmizda, darsda domlamiz aytdi, prezidentlik amal qilish muddati boshqa saylanmaydi degan narsani aytdi. O'sha men o'yladim, ya'ni qonun bo'yicha saylanmaydi boshqa. Qonun amal qilinadi deb o'yladim. Shundan so'ng uyimizga mehmon kelib qoldida, shu bari o'zini o'zi saylab oladi dedi. Nima qilmaysa, bizda qonun ishlaydi, oliy majlis hamma yo'q zo'r ishlaydi, bizda odamlar ishlamaydi xolos degan fikrda men. Shu narsa bilan ularni yengdim, gapirib. Kim bir qancha vaqtdan keyin yana shu prezident bo'lib turib, shundan keyin ko'nglim sovdi, ya'ni bizda qonun ishlamaydi. Rossiyaga keldim, bu yerga keldimda o'sha o'ylab yurgan xayollarim shu teskarisiga aylanib qoldi. Ya'ni bunga sabab bu yerda ko'rgan o'sha erkinliklar, boshqalar, har xil yo'nalishli narsalar ko'rib, fikrlash nimam o'zgardi, ya'ni birovni nimasi bilan emas, fikri bilan emas, boshqasi bilan nima bo'lmadi. O'zimni ko'rishim, o'qishim, boshqam orqali, tahlil qilishim orqali o'zgardi. O'qishga aytganman, topshirdim. U yerda pora bilan kirganlar, boshqalar ko'p menga ta'sir qildi. Keyin o'sha paytda dadam telefon qildida, shunaqa zavodni o'qishga xohlasang, shu Rossiyada o'qish bor. Va kelib kir dedi. Xo'p dedim, keyin ya'ni uji ko'nglim qoldi meni o'qishdan, boshqadan, ishlashdan, o'sha harbiy sohada ishlamoqchi bo'ldim. Bu yerga kelib shu kirdim o'qishga, shu rus tilida muammo bo'ldi va Moskvaga kelib santexnik bo'lib ishlab yuribman. O'zbekistondan kelyapman, bir o'zim yo'lga chiqdim, poyezddan tushdim, birov kutib olmagan. Даже birorta o'zbek yo'q, so'raysan. Nima qilishni bilmayman. Shu bordim, bittasi kalit o'ynatib o'tiribdi, u taksistligini sezdimda borib unga qo'limda silovar bor, rus tilini ham bilmayman. Telefoningizdan foydalansam bo'ladimi degan joyini ko'rdimda, o'shani ko'rsatdim, yo'q ham bermadim, noto'g'ri gapirib qo'ydim. Bo'ladi, nomerda dedi, nomerini aytib shu orqali yetib kelganman. O'sha men kelgan ko'rgan shaharda ozgina qiyin bo'lgan. Chunki yo'l katta shahar emas, kichkina, ham sovuq, ozgina qiyinroq bo'lgan. Moskva katta shahar. Ya'ni har hafta men dam olish kunlari biror bir joyni borib ko'raman. O'rganib tugata olmaysiz. Har vaqt biror bo'sh vaqtingizda biror narsa olsa bo'ladi Moskvadan. O'zimi haqqimi, o'zimi erkinligimi talab qilyapman men. Nafaqat o'zimi, boshqa odamlarni ham talab qilyapman-u, ular aksincha qo'rqyapti o'zini haqqini talab qilishdan. Shu narsaga yetib keldik. Bizda odamlar hammasi qo'rqoq bo'lib bo'ldi. Oshiqcha bitta gapirasan, yo'qolib qolasan, yo mashina urib ketadi. Yo jinni bo'lib jinnixonaga tushasan. Ya'ni bitta oshiqcha gaping bilan biror narsa bo'lishi mumkin-da. Shu ozgina tinchib qolgandi bir 3-4 yil ichida. Ya'ni bu yil mana shu holatga duch kelyapmiz. Odamlarimiz o'zini huquqini talab qilmas degan. Shu holatga ko'nikib bo'lgani. Ya'ni bir korrupsion, monopoliya, senzura shu narsaga ko'nikib bo'lgan. Ma'lum bir odamlarning ichida shu tanqidiy bir gap gapirsangiz, o'sha yerdan sizni siqib chiqarishadi hammasi. Sen bilan o'tirib bo'lmas ekan, boshqa bo'lmas ekan, biz yashagimiz kelyapti, boshqa qilgimiz kelyapti, hamma qo'rqadi. O'ylaydiki, bir qandaydir bahona qilib oborib qamab qo'yadi. Ular ham biladi, bir qamalganlar yo boshqalarni, sochin kechagina, kecha yaqindagi bir bola o'zidan o'zi yo'q bo'lib qolgan. Bitta kishini, bir odamni bir haqorat qildi deymiz, biz bilmaymiz u yerda nima bo'lganini gapirganligi uchun. Yoki qandaydir muammo bo'lib, o'zidan o'zi yo'q bo'lib qolgan. Sud bo'lmagan, boshqa bo'lmagan. Bunaqa holatlar bir qancha. Ya'ni biz bilganimiz shu bitta. Shunaqa holatlarga endi chidab indamay o'tirish dedi. O'zi bo'lmas ekan, iloji yozasiz ekan, gapirasiz ekan. O'zbekistondaligimda aksincha men korrupsiyaga qarshi kurashga harakat qildim. Oyog'im sinib qolib O'zbekistonga bordim, poliklinikaga uchradim. Mendan ochiqchasiga pul so'rayapti.
ularga aytdim. Sizlarga davlat hamma narsani ta'minlab berish kerakmi desam, ha dedi. Nima yoz mendan pul so'rayapsiz desam, biz o'zimiz sotib olyapmiz deyapti. Men Andijonlikman asli. Shu Marhamat tumanida tug'ilganman. Shu Marhamat tumanida Obod qishlog'iga tushibdi. Shu hokim uchrashuv qilyapti. O'sha yerda bir nima bo'lib, o'sha yerda odamlarga aytdim bu gapni. Korrupsiya nimasi to'g'risida aytsam, bir hokim yordamchisi deydi, men bir yurist ekan. Shu aytyaptiki, menga bizga tutib bering deyapti. Ular o'zlari borib shu gapimdan borib shug'ullanishdi undiga, mendan isbot so'rayapti-da. Gips oldirganimni 2 kundan keyin, 3 kundan keyin borib qoldim. Borsam, o'sha nima? Vrach menga hokimga nima dedi endi, menga aytyapti o'zi og'zi bilan. Ya'ni borib oyoq ogohlantirgan va biror narsa bo'lgan u yerda. Ya'ni men O'zbekistonda ham bunga narsa qarshi kurashga harakat qilaman. Korrupsiyaga boshqaga. Huquqshunos bo'lish, shu qonunsizlikka qarshi kurashish, shu jamiyatni, ya'ni xalqimizni erkin hayot kechirishiga ozmi ko'pmi hissa qo'shish. Xudo xohlasa shu yerda, ya'ni Rossiyada o'qish niyatim bor. Pul talab qiladigan ozgina ishlarim bor, shularni tugatib, keyin o'qib bitiramiz, Xudo xohlasa. Keyin yana bir orzuim bor. 25 yildan beri olam pasport olamaydi. Ya'ni pasport berishmaydi. Shu pasport O'zbekiston pasportini olamiz deb Qirg'izistonlik. Qirg'iziston fuqaroligidan ketgan, boshqa qilgan, haligacha pasport bermagan 25 yil bo'ldi. Ya'ni bir qonun ishlaydigan bir 5 ta davlatda 5 ta pasport olsa bo'ladi bu vaqt ichida. Menga bildirmasdan onam qishloqda turamiz. Ipak xurti boqibdi. Ya'ni ish haqqi yozib berar ekan, bu ish haqsiz pasport bermas ekan. Keyin bildim, nimaga boqdingiz, bu kerak emas edi, sen pasport uchun kerak ekan bolam dedi. O'sha paytda O'zbekistondaligimda Ayverdi boshlig'iga uchrashdim. Ish haq kerak deyapti u ham boshqa dedi, lekin ish haqini hozirgacha yozib bermagan. Pasport yo'q. Shu eng bir yaxshi nima desa bo'ladi, orzularimdan biri. Pasport olib fuqaro qilib, xudo xohlasa hajga jo'natish.